Hammaga salom aziz do'stlarim. Sizlar bilan o'sha Ender X kanalidagi Umarbek Gaming do'stlar. Bugungi videomizda Minecraft super выживание videosini olamiz do'stlar. Mana skinga bitta baho berib qo'yasizlar, kommentariyada baho berib qo'yishingizni so'rab qolamiz mana do'stlar, mana. Xo'p do'stlar, biz bo'lmasam boshlab yuboramiz. Sizlar like, podpiska bosib o'tishingizni so'rab qolamiz. Podдержка qilib yuboringlar jigarlar. Biz выживаниeni boshladik. Xo'p do'stlar, mana biz mir ochmoqchi edik. Mirimizning nomi zo'r nom bilaman. Qo'chqor aka World bo'ladi do'stlar. Qo'chqor aka World do'stlar. Mana biz bosdik. Hop, videomizdan boshlab olamiz. Выживаниeni. Do'stlar, sizlar like bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Hop, yana 15 ta likedan keyin videomizning keyingi qismi chiqadi. Do'stlar, bu joyni men kesib tashlayman. Va do'stlar, mana cho'lda paydo bo'lib qoldik. O, temple bor ekan vaqtimizga. Cho'lda spawn bo'ldik. Qanaqa yashayni qilamiz endi bilmayman. Atrofda hech kim yo'q. Normal. G'o'rdakonlar bo'lishi mumkin do'stlar. Qo'lda sindirib sraz narsalarni olamiz. O, tushsa bo'ladi. Yo'q do'stlar, hozir bu variant bo'lmaydi. Qayerdan chiqib ketamiz endi? Mana shundan chiqib ketamiz. O, tuya. O, qishloqcha bor ekan do'stlar. Ko'rdinglar? Hozir o'sha qishloqchaga boramiz. Oldimizdan temple chiqdi, qishloqcha chiqdi. Shunaqa omadli bo'laman-da do'stlar. Bitta like bosib yuboringlar jigarlar. Sizlar podдержка menga juda ham muhim. Assalomu alaykum, brat. Yaxshi emas, bitta mana shu narsa yozib ketsam bo'ldi. Hech narsa kerak emas. O'zi buni o'xshashasi yo'q bu brat. Gadaymi bu qishloq? Gaday qishlog'imi? Golem uramiz. Yashil yoqmaydi menga, ko'k yoqadi. O'sha ko'kini olamiz. Yashil kerak emas, jigarlar. Qochib turing, brat. Zo'r, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Akram aka? Akram aka. Akram aka hozir o'zida emas, ichib olganlar, brat. Golem qani, golem uramiz. U ovqat kerak bo'ladi. Golem. Taxta yo'q-ku bo'ladi, obunachilar. Nonlarni olamiz. Video ham zerikarli bo'lib qoldi do'stlar. Hozir golem bilan birga bir tashashaman. O'shanda videoni yoqaman, ungacha daraxtlar topib olaman jigarlar. U joygacha kesib turaman. Xo'p do'stlar. Xo'p do'stlar, mana narsalarni topib oldik. Sal bug bo'lib qoldi. Wi-Fi yaxshi ishlamayapti, qotib ishlayapti nimagadir. O'shanga bir jonlarimiz yo'qolib ketadimi? G'alati bo'lib ketyapti. Men taxtani nima qilaman? Hozir bitta topor qilincha olamiz. Yoramiz keyin jigarlar. Yozdi kuni sizlarga video shu kontentli qilib beryapmiz. Sizlar like bosmasdan prosta ko'rib o'tiribsizlar. Shu like bosmagan tushiga neger kirsin. Shuning uchun sizlarning tushinglarga neger kirmasligi uchun meni kanalimga obuna bo'lib, videolarimga like bosib qo'yishingizni so'raymiz. Hozircha shular yetadi. Biza bo'lmasam sekin golemga harakat qilamiz. O, topdim. Assalomu alaykum, brat. Ha. Bratan kelyapti-yu. Katta-katta qadamlarini tashlab. Keling, brat. Ha, brat. O'rdakunmisiz? Ana do'stlar. Xasisni necha temir berar ekan? 3ta. 3ta shunchalik gapmi? Yomon bir quturgan ekanda do'stlar. Qilinch yasasaymikan, topormi, kirkami? Men topor yasashga qaror qildim do'stlar. Mana toporimni nima olamiz? Tashlab olamiz, topor kerak emas. Bo'ldi do'stlar. Cho'l kimga yoqsa kommentariyada yozinglar. Cho'l lekin menga unchalik yoqmaydi вообще. Cho'lda qiziqarli narsalar yo'q cho'lda. Do'stlar, men bo'lsa normalniy oddiy joy topib olgunimcha videoni o'chirib turaman. Kesib yuboraman bu joyini, keyin aloqaga chiqaman. Hop do'stlar, mana bunaqa joy topdim. Hop, birato'lasi daraxtlar ham chopib oldim. Tez-tez daraxtni chopib tashlab, hozir uy quramiz o'zimizga mana shu yerdan do'stlar. Obunachilar. Mana sekin boshlaymiz, bismillah. To'rtta bu yoqdan. To'rtta bu yoqdan do'stlar. Yana bitta to'rtta bu yoqdan. Bu bir xil bo'ldimi obunachilar? Ha. To'rtta bu yoqdan. Bir xil qo'yman. 1 2 3 4ta bu yoqdan obunachilar. Mana zo'r chiqyapti hozircha. Bu yog'ini tosh bilan o'rab chiqamiz. Va kirka yasab olganmiz. Kirka. Bitta kirka yasab olamiz. Qo'lim qiyshiq obunachilar. Mana do'stlar, uyimizni quryapmiz. Do'stlar, sizlar layklarni ayamasdan bosib tursanglar, kontentlar ham ko'proq chiqadi sizlar uchun. Dara taxta. Olamiz. Yopamiz. Yopamiz. Yopamiz, yopamiz. Yopamiz, yopamiz, yopamiz do'stlar. Mana xuddi shunaqa qilib chiqamiz. Atrofini. Mana chiqamiz do'stlar. Sizlardan bitta iltimos, layklarni bosib portlatib yuboringlar obunachilar. Xudo xolasa men hali 100 mingta bo'lishim kerak. 100 mingta bo'lishim uchun sizlar yordam berishinglar kerak. Do'stlar, bitta layk tugmasini bosib qo'yinglar. Alloh rozi bo'lardi. Duo qilib qo'yardim, bratlar. Bitta layk bossa sizlardan aqchasi ketmaydi-yu. Savob ish qilgan bo'lasizlar bir. Bitta laykchilarni bosib qo'yinglar, chunki ayamasdan. Bu yog'ini tagini tosh qilamizmi? Yoki taxta qilsak, taxta chiroyli chiqadi, shuning uchun taxta qilamiz. O do'stlar, videomizni ham tugatishga qaror qilamiz. Hammaga xayr. Sizlar bilan Ender X bo'ldi do'stlar. Kanalimizga like bos, kanalimizga obuna bo'linglar. Videomizga like bosinglar do'stlar. Juda katta podдержка qilgan bo'lasizlar do'stlar. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan Ender X. Hammaga xayr.